assalomu alaykum xuloldin uz youtube kanalini muxlislari mana xudo xohlasa ko'parl ham tugatib oldik endi ot so'raganlar uchun otlarni bitta -te bitta reklama qilib sotilayotgan otlarimiz toylarimiz bo'lsa sizlarga tavsiya etaveramiz bugungi bu videomizda ham mana shu toyimiz top toza polshani toyi yoshi to'rt yashar bo'yi bir yetmish bu polshadan keltirilgan otimiz hozir toshkentda turibdi iskandar akamizda telefon qilib bemalol so'rab youtubedan tomosha qilayotganlar bo'lsa yoki toy izlab yurganlar bo'lsa mana shu toyimiz sizlarga tavsiya etamiz bemalol telefon qiliizlar xiloldin akani youtube kanalidan oldik yoki xiloldin uz youtube kanalidan oldik desaaiz ot egasi iskandar akamiz biladi o'zlari shu videoni tashlab bergandi men sizlarga shu toyimizn tavsiya etyapman telefon qilib bemalol so'raverasiz top toza slaska ke, polshadan keltirilgan ayg'irga ham bemalol bo'ladi agar qidirib berganlar bo'lsa mana shu toymiz sizlarga tavsiya etamiz telefon qilib bemalol so'raverasiz kelishtirilgan narxlarda telefon qilsalariz o'zi aytadi narxini iskandar akamiz narxini aytmay menga jo'natib jo'natibori siz chiqarabering o'zimiz bu kelishib olamiz dedi shunnuchun sizlarga mana chiqarib beryapman o'tib bemalol tomosha qilaverasizlar yoki otxonasiga ham borib iskandar akamizni kelishib olsalaringiz ham bo'ladi rahmat xiloldin o'z youtube kanalidan uzoqlashmangiz. shunaqangi yaxshi